assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar dasturlarimiz davom etadi suhbatdoshimiz toshkent davlat texnika universitetining olmaliq filiali direktori alisher samadov xush kelibsiz alisher usmonovich dastlabki savolimiz bevosita mana shu mamlakatimizda oliy ta'lim tizimida amalga oshirilgan islohotlar bu islohotlarni samaralari mana mamlakatimiz evet. mustaqilligi 30 yil nishonlash arafasida turibmiz-da. albatta mamlakatimizni shu mustaqillik yillarida erishgan yutuqlar haqida so'z yuritish hammamizga faxr uyg'otadi siz mana texnika fanlar doktorisiz professorsiz mamlakatimizda ilm fanga qilinayotgan e'tibor oliy ta'lim tizimini rivojlantirishga qilingan e'tibor va g'amxo'rlikni hammasini nazarimda sinchkov bir e'tibor qaratib har birini bir tahlil qilib borsangiz kerak albatta taasurotlariz mana shu so'nggi yillarda amalga oshirilayotgan bu sohadagi islohotlarga albatta barcha jabhalar kabi oliy ta'lim tizimida ham islohotlar olib borilyapti bu islohotlar nimada ko'rinyapti islohotlar birinchi navbatda oliy ta'limga yoshlarni qamrovi bo'yicha undan keyingisi oliy ta'limda hozirgi kunda shunaqangi bir imkoniyatlar yaratilyaptiki oliy ta'lim muassasalarini mustaqillikka bu ham akademik ham moliyaviy mustaqillikka moliyaviy va akademik mustaqillikka erishgandan keyin oliy ta'lim muassasasi yetishtirayotgan kadrlarini bu asosiy kadrlar iste'molchilari bilan hamkorlikda kadrlarni tayyorlashni boshlaydi toshkent davlat tenika universiteti olmaliq filialini ham mana shu islohotlardan bittasi deb qarasak bo'ladi nega negaki toshkent viloyatida toshkent davlat texnika universiteti olmaliq filialining ochilishi toshkent viloyati uchun yutuq injener muhandis kadrlar tayyorlab berishga qaratilgan edi va shuning natijasida biz hozirgi -Kam kunda olmaliq kon metallurgiya kombinati o'zbekiston metallurgiya kombinati ohangaron sement bekobod sement korxonalariga ammafos maksam aksiyadorlik jamiyatiga rezerna texnika zavodiga yetik yutuk muhandis kadrlar yetkazib berishni hozirgi kunda amalga oshiryapmiz aynan olmaluq shahrida tashkil qilishni mantiqani negizida mamlakatimizda juda katta bir mavqega ega bo'lgan olmaliq qon metallurgiya kombinati majmuasi faoliyati ham o'sha joyda tashkil qilingan naza albatta juda zamonaviy bilimga ega bo'lgan yuksak salohiyatli kadrlarga bo'lgan talab judayam kuchli korxonada nazarida albatta albatta hamkorlik o'rnatilgan albatta olmaliq kon metallurgiya kombinati nafaqat respublikamizda balki butun dunyoda mashhur bo'lgan nomi taniqli bo'lgan korxonalardan bittasi chunki olmaliq kon metallurgiya kombinati kon metallurgiya sanoatining bayroqdori desak bejiz bo'lmaydi nega negaki olmaliq kon metallurgiya kombinatida hozirgi kunda o'n ikki turga yaqin mahsulot ishlab chiqariladi bu metallar va metallardan tayyorlanadigan mahsulotlar bular hammasi o'sha yerda tayyorlanadi olmaliq da bizning filialimizning ochilishi boya siz ta'kidlaganingizdek bejizga emas chunki mana kuni kecha muhtaram prezidentimizning olmaliqqa tashrifidan bu narsaga e'tibor qaratildi mana shu yangi ochilayotgan uchinchi mis boyitish fabrikasiga hozirgi kunda yetuk mutaxassislar kerak bundan tashqari hozir faoliyat yuritayotgan mis boyitish fabrikalariga misni qayta ishlash zavodiga mis eritish zavodiga yetib kadrlar kerak mana shu kadrlarni tayyorlab berish uchun bizda mana shu olmaliqko metallurgiya kombinatidagi mutaxassislar bo'yicha bizlarda yo'nalishlarimiz mavjud bu konchilik ishi konchilik ishida biz yer ostida qazib olish yer ochiq usulda qazib olish foydali qazilmalarni boyitish bundan tashqari metallurgiya metallurgiya bu nafaqat rangli metallurgiya balki qora metallurgiya ham o'shu joyda biz hozir ularga ta'lim beryapmiz bundan tashqari kimyoviy texnologiya mashinasozlik texnologiyasi va mashinasozlik jihozlarini avtomatlashtirish texnologik mashinalar va jihozlar elektrotexnika elektromexanika va elektrotexnologiyalar konchilik elektromexanikasi kabi biz bakalavr yo'nalishida talabalarni hozirgi kunda o'qityapmiz va mutaxassislar tayyorlab beryapmiz bundan tashqari bizda mana bu yil birinchi qaldirochlarimiz tugatdi ikkita mutaxassislik bo'yicha magistratura yo'nalishi ham yo'lga qo'yildi bu metallurgiya va konchilik ishi mutaxassislari bo'yicha bu kadrlar keyinchalik qayerda ishlaydi degan savolga keladigan bo'lsak albatta birinchi navbatda bizning asosiy iste'molchimiz bu olmaliq kon metallurgiya kombinati olmaliq metallurgiya kombinati ko'p ming sonli kollektiv bo'lganligi uchun ularni yetuk kadrlar bilan ta'minlash va ularni tadbir bo'lsa peshma pesh o'shalarga kadrlar yetkazib berish va kadrlarni salohiyatini oshirish bu bizning asosiy maqsadlarimizdan bittasi har bir ishlab chiqarish jarayoni domla siz mana metallurgiya yo'nalishi bo'yicha mana texnika fanlari doktorlik himoya qilgansiz masalan ilmiy ish qilgansiz mana shu yo'nalish bo'yicha juda mukammal bilasiz men bermoqchi bo'lgan savolim mana shu metallurgiya sanoatini olaylik har uh, yili uh, yangi bir innovatsiyalar kiradi yangi texnologiyalar qabul qilinadi hmm. buni hammasini tagida ilm fan bilan bog'liq albatta sizlarni faoliyatlaringiz bilan bog'liq olimlarni mehnati bilan bog'liq bu jarayondada natijalarga erishishni hammasida uzviy bog'liqlik qay darajada ta'minlangan masalan shu olmaliq qon metallurgiya kombinati faoliyati bilan sizlarni e, oliy ta'lim muassasalarini hamkorligi va samaralari olmaliq qon metallurgiya kombinati bilan bizning e, filialimizni jamoamizni e, faoliyati chambarchas bog'liq qaysi ma'noda birinchidan olmaliq kon metallurgiya kombinatining har bir korxonasida o'quv auditoriyalari tashkil etilgan bu o'quv auditoriyalari nafaqat olmaliq kon metallurgiya kombinatini ishchi xodimlarini qayta tayyorlash uchun va o'qitish uchun bu toshkent davlat texnika universiteti olmaliq filialida tahsil olayotgan talabalar bevosita borib ishlab chiqarish jarayonini ko'rgan holatda va ishlab chiqarish jarayoni bilan tanishish uchun o'sha sinflarda dars o'tiladi bu e, darslarni o'tish uchun biz e, olmaliq kon metallurgiya kombinatining yetuk mutaxassislaridan yigirma bir kishisini yigirma bitta mutaxassisni o'zimizga jalb qilganmiz bular e, bizga e, soatbay nimada va o'rindoshlik asosida dars berib keladi bundan tashqari olmaliq qon metallurgiya kombinatining bevosita homiyligi natija e, tariqasida bizga bu yilni o'zida to'qson to'rtta monoblok e, xarid qilindi ikkita e, e, yirik panel e, elektron panel e, xarid qilindi va uchta sensorli ıı, blok panel xarid qilindi nima uchun nima uchunki o'sha moddiy texnik bazani rivojlantirish uchun bu monobloklarni hammasi hozirgi kunda demak bizning filialimizga o'rnatilgan va talabalar bu bilan bevosita ishlab ishlarini amalga oshirishyapti bundan tashqari mana shu metallurgiya sohasida səxaslə, konchilik sohasidagi bor mavjud muammolarni hal qilish va ularga yechimini topish maqsadida oliy ta'lim vazirligi va jahon banki hamkorligida bir milliard ellik sakkiz e, million so'mlik laboratoriya jihozlari sotib olindi va bu olib kelib o'rnatildi mana bu e, o'rnatilgan laboratoriya jihozlari to rudalarni qayta ishlashga tayyorlashdan boshlab tayyor mahsulot olgunga qadar barchasini laboratoriya usulida amalga oshirish imkoniyatini beradi davlatimiz rahbari o'sha olmaliq kon metallurgiyaga tashrifi jarayonida mana bevosita o'ziz ham ishtirok etgansiz nazarimda juda katta bir masalalar <laughs> qo'yib berildida bu bugungi kun uchun emas navbatdagi kelajakda amalga oshirishi lozim bo'lgan bir vazifalarni belgilab berdi da. buni darajasini uni salohiyatini sal uni salmog'ini ko'radigan bo'lsa juda ham kattada ko'lami kattada uh -huh. bu degan so'z integratsiya jarayonida masalan ilm fan bilan ishlab chiqarish integratsiyasi jarayonida ham muayyan bir yangi bir vazifalar bu yerda belgilab olinishni taqozo etadi shunday emasmi albatta albatta qanday taassurot qoldi umuman davlat rahbarini şey şey o'sha yonida o'sha fikrlarni eshitganimizda sizda e, muhtaram prezidentimiz olmaliq kon metallurgiya kombinatining kelajakdagi rivojlanish strategiyasiga tamal toshini qo'ydi nima uchun nima uchunki mana shu yerda yangi mis boyitish fabrikasi hozir bunyod etilyapti bu, bu mis boyitish fabrikasi yiliga olti yuz million tonna rudani qayta ishlaydi va buning natijasida bizni ishlab chiqarayotgan mahsulotlarimiz bu rangli metallarni barcha turlari demak keskin ko'tarilishga olib keladi va buning natijasida kecha juda ko'p sonlar aytildi men bularni takrorlab o'tirmoqchi emasman lekin shu bilan birgalikda nafaqat olmaliq kon metallurgiya kombinatining ishchi xodimlari injener muhandis texnik xodimlari oldiga balki biz oliy ta'lim muassasasida faoliyat yuritayotgan professor o'qituvchilar va ta'lim olayotgan talabalarning oldiga ham juda katta bir mas'uliyatli vazifa yuklatildi bu mas'uliyatli vazifa nimalardan iborat mana boya siz ta'kidlaganingizdek bu barchamizga ma'lum va biz buni ko'rib turibmiz barcha ishlab chiqarish korxonalarga hozirgi kunda yangi texnologiyalar kirib kelyapti va bu innovatsion rivojlanishga olib kelyapti mana shu yangi texnologiyalarni o'rganish uchun barcha sharoitlarni yaratish bu oliy ta'lim muassasalariga hamda ishlab chiqarish korxonalari zimmasiga yuklatilgan mana shu yangi texnologiyalarni o'rgatish yangi texnologiyalarni o'rganish va bularda ishlashni bevosita ko'rish maqsadida olmaliqqo metallurgiya kombinati bilan bizning filialimiz hozirgi kunda judayam bir aniq masalalarni oldimizga qo'yganmiz va bular bo'yicha biz ishlar olib boryapmiz kuni kecha mana shu yig'ilishdan oldin biz olmaliq kon metallurgiya kombinatining mas'ul rahbarlari bilan nima qilganimizda suhbatlashganimizda bizning filialimizda har bir korxonaning bu mis eritish zavodi bo'lsin bu mis boyitish fabrikasi bo'lsin bu qalmakir koni bo'lsin bu rudalarni tashish bo'lsin hammasini alohida alohida auditoriyalarni tashkil qilish bu bevosita bizning o'zimizda nega negaki mana shu yerga kelayotgan yangi texnologiyalarni mini e, bir e, nimalarini o'sha yerga olib kelib qo'yish ya'ni o'sha yerga olib kelinayotgan texnologik jarayonlar bizning filialimizda ham talabalarni ko'z o'ngida mana shu narsa paydo bo'lsin ya'ni talabalar o'sha ishlashga o'zlarida hozirdan boshlab turib ko'nikish hosil qilsin mana bu praktikaga borgan paytida amaliyotga borgan paytida yoki bo'lmasam o'sha yerga borib o'qishni davom ettirayotgan paytida o'sha boyagi aytganimdek auditoriyalarda tashkil qilingan auditoriyalarda o'qiyotgan paytida talabalar bu ko'z oldiga keltira olsin o'sha narsani ularda ozgina bo'lsa ham tushuncha hosil bo'lsin uchun biz mana shu narsalarni qilishga hozir bel bog'ladik va bular ustida işte o'zi ishni olib boryapmiz o'z navbatida mana shunday yirik sanoat korxonalarini faoliyati masalan yana ham qamrovini kengayishi faoliyatini yangi yangi bir ishlab chiqarish majmualarini qo'shilishi o'z navbatida kadrlarga bo'lgan ehtiyojni yana bir necha barobar oshishishi tabiiy bir holat albatta nazarimda qamrov darajasiga ham buni ta'siri bor mutaxassislarni kadrlarni tayyorlashda albatta shunday emasmi albatta nafaqat bu e, talabalarni mana bu yoshlarimizni talabalikka qamrovni balki biz e, professor o'qituvchilarnia e, jamoasini ham kengaytirishga bu narsa bizga turtki bo'ladi nima uchun mana biz filialimiz ochilgan paytida to'qqiz yuzta talaba bilan ish boshlagan edik bu yil ikki ming yigirma ikki ming yigirma birinchi o'quv yilida uch ming bir yuz o'n uchta talaba tahsil oldi E, bu o'tgan yili biz sakkiz yuz ellikta agar talaba qabul qilgan bo'lsak bu yil to'qqiz yuz yetmish beshta talaba qabul qilyapmiz bu talabalar talabalikka qabulning qamrovini e, o'n foizga oshganini bildiradi bundan tashqari bizning e, filialimizda kechki sirtqi va kunduzgi bo'limlarda e, ta'lim shakllarida ta'lim olib boriladi bundan tashqari bizda hozir e, korxonalarda besh yildan ortiq ishlagan ishchi xodimlarni o'rta maxsus o'rta maxsus ma'lumotli xodimlarni xodimlarnioy oliy ma'lumotli qilish uchun ularning yo'llanmasi bilan bevosita maqsadli tayyorlov ham bor mana shu maqsadli tayyorlovni hisobga olganimizda ikkinchi mutaxassislikni hisobga olganimizda bu yilgi bizning talabalarimizni bizni hisob kitoblarimizga qaraganda talabalarimiz soni to'rt ming besh yuztaga yetishni hozir biz nima qiib prognoz qilib turibmiz bundan tashqari magistratura mutaxassisligiga bu yil ham yigirmata bizga o'rin berilgan va bundan tashqari yana shuncha biz kontrakt to'lovi asosida talabalarni o'qitishimiz mumkin magistratura talabalarini o'qitish mumkin hozirgi kunda albatta bu uh, nimalarimizga bizning uh, yo'nalishlarimizga mutaxassislarimizga uh, talabalaridan kelib tushayotgan arizalar ancha uh, ko'p uh, bu uh, nimamiz talabalar talabalarni yoshlarni talabalikka qamrovini olish ikki ming o'ttizinchi yilgacha oliy ta'limni rivojlantirish konsepsiyasida ham aytib o'tilgan edi biz mana shu ikki ming o'ttizinchi yilgacha yoshlarni talabalikka qamrovini oliy ta'limga qamrovni kamida yigirma besh o'ttiz foizga yetkizishimiz kerak hozirgi kunda mana shu e, sonlarga qarab o'zi biz kelyapmiz boya aytganimdek bu yilgi o'tgan yilgiga nisbatan bu yilgi qamrov faqatgina bizni oliy ta'lim muassasamizda filialimizda o'n foizga oshdi hademay yangi o'quv yili ham boshlanadi to'g'ri endi qabul uh, jarayoni oldinda turibdi lekin hech narsa emas sentyabrdan yana o'qish boshlanadi masalan oliy ta'lim muassasalarida tayyorgarlik qanday kechyapti o'quv yilini tashkil qilishda bu har doim qilinadigan ishlar albatta amalga oshirildi bu uh, o'quv uh, auditoriyalarini o'quv binolarini uh, o'quv jarayoniga tashkil qilish bular hammasi qilindi bundan tashqari boya men uh, ta'kidlab o'tdim uh, muhtaram prezidentimiz tashrifidan keyin bizni oldimizga yana uh, vazifalar qo'yildi shu maqsadda hozir biz e, laboratoriya xonalarini e, laboratoriya jihozlarini ko'paytirish ishlarini amalga oshiryapmiz e, ikkita e, yangi pech olib kelindi uni hozir o'rnatish bilan shug'ullanyapmiz bundan tashqari atrof muhit muhofazasi chunki olmaliq kon metallurgiya kombinati e, bevosita atrof muhit muhofazasi bilan ham bog'liq ishlab chiqarish jarayoni bo'lgandan keyin biz ekologiyani atrof muhitni ham nima qilishimiz kerak atrof muhitni muhofaza qilish ekologiyani va yanab mis klasteri tashkil qilish bo'yicha qo'shimcha o'sha misning qotishmalarini olish maqsadida ya'na ikki yuz ellik million so'mlik hozir biz laboratoriya jihozlarini o'zi nimaga qo'ydik lotga qo'ydik va buni sentyabrgacha olib kelib o'rnatish harakatidamiz bundan tashqari yana yuz o'rinlik jihozlar olib kelishni hozir biz o'zi boshladik buni o'zi dastlabkilari kelishni boshladi biz yana yuzta o'ringa chunki bizni qamrovimiz oshgandan keyin biz shunga yarasha auditoriyalarda talabalar uchun tahsil oladigan joylarni tashkil qilishimiz kerak shu maqsadda yana yuzta o'ringa biz ıı, partalar ıı, komplekt partalarni hozir amalga oshiryapmiz bundan tashqari bu yildan boshlab toshkent davlat texnika universiteti olmaliq filiali huzurida akademik litsey faoliyatini boshlaydi bu aniq fanlarga yo'naltirilgan mana shu litseyimizda bu krasnogorsk shaharchasida joylashgan bu litseyda ham hozir tayyorgarlik ishlari jadal olib borilyapti iqtidorli yoshlarni tanlab olish bo'yicha ishlarni amalga oshirdik va hozirgi kunda bizda bir yuz o'nta talaba qabul qilishimiz kerak o'quvchi qabul qilishimiz kerak litseyga lekin hujjat topshirganlarning soni ikki yuzdan oshib ketdi chunki bu aniq fanlarda litseyda o'qishga bo'lgan ehtiyoj bo'lgan talab ancha yuqorini inobatga olgan holda o'sha yerdan litsey tashkil qilinganligi o'z o'zidan ma'lum bo'lib turibdi yani alshor monovich mana kredit model tizimi bor dual tizimi oliy ta'limga kirib kelgan dunyoni rivojlangan davlatlari oliy ta'lim tizimida bu tatbiq etilgan masalan albatta juda ham samarali qulay bo'lganligi uchun nazarimda bunaqangi bir yangi bir zamonaviy yondashuvlar tatbiq etiladi sizlarni faoliyatlaringizda ham shu narsalar ko'zda tutilganmi albatta bu narsalar ko'zda tutilgan kredit modul tuzumi bo'yicha mana oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi seminarlar o'tkazdi va qanaqa ishlash kerakligini o'sha seminarlarda ko'rsatib berdi bundan tashqari biz filialimizga hozir ikkita yangi xodim e, ishga oldik bittasi koreya respublikasida e, oliy ta'lim muassasasini tugatib kelgan yosh e, bir qizimizni e, ishga oldik va bundan tashqari biz o'zimiz maqsadli tayyorlov uchun e, moskva maskwe, e, moskvaga moskva maskuv plat qotishmalari institutiga jo'natgan talabamiz o'zi qaytib keldi magistraturani tugatib mana bu ikkalasi kredit modul tizimini o'sha joyda o'rganib hamma narsasini ko'rib keldi va bular biz kredit modul tizimigada de ishlashni bevosita o'zlari ko'rib kelganligi uchun hozirgi kunda mana shu ishlarni amalga oshiryapti kredit modul tizimi birinchi kursimiz biz tugatdi ikkinchi kur iki, keyingi keladigan yangi talabalarimiz mana shu kredit modul tizumida o'qishi uchun barcha sharoitlarni yaratib barcha programmalarni o'sha bizga kerakli bo'ladigan barcha nimalarni tayyorlab qo'yishdi bundan tashqari yana bitta bizning o'zimizni bitiruvchimiz kazan texnologiyalar universitetida bu yil magistraturani tugatdi va o'zi hozir qaytib keldi bu kimyoviy texnologiya yo'nalishi bo'yicha mana shu uchta bizning e, yosh mutaxassisimiz kredit modul tizimi bo'yicha butun yangiliklarni butun hamma narsalarni o'shalar o'zlari olib boradi va bu talabalarga yetkaziladi alisher usmonovich yirik sanoat korxonalari olmoliq endi sanoatlashgan shaharda to'g'risia bu, bu degan so'z ilm fanga bo'lgan talab juda judayam kuchli salohiyatli mutaxassislarga bo'lgan ehtiyoj juda judaham kuchli albatta birgina o'sha olmaoliq kom metallurgiya kombinati o'iz ham ta'kidlab o'tdiz nafaqat mamlakatimizda mintaqamizda dunyo miqyosida shunaqangi bir o'z o'rniga ega bo'lgan yirik sanoat korxonasi sifatida tilga olib o'tyapsiz va yangi davrni boshlayotganligi korxona faoliyatida o'z navbatida ilm fanga bo'lgan ularni ham qandaydir ehtiyoji borda albatta dunyo bilan bellashyaptimi şey dunyodagi o'sha şey ilm fan bilan sanoatni rivojlanishi bu ilm fan bilan bog'liq o'ziz mana olimsiz yaxshi bilasiz yangi innovatsiyalar bilan bog'liq yangi texnologiyalar bilan bog'liq kerak bo'lsa har oyda har kuni kerak bo'lsa yangi bir tadqiqotlarga ehtiyoj sezadi o'sha şey, sanoat korxonalarimizda nazarimda yondashuv boshqacha hozir hozir oliy ta'lim bilan amaliyotni sanoat korxonalarini yaqinlashtirish masalasi bejizga qo'yilmayapti bu yerda albatta mana uh, to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz har bir qurilayotgan uh, uh, yangi tashkilot yoki bo'lmasam yangi korxona o'ziga yarasha uh, talablarni keltirib chiqaradi bu nima degani mana misol uchun uh, biz juda ko'p ta'kidlayapmiz bizda yildan yilga uh, mana bu uh, rudaning tarkibidagi foydali komponentlarning kamayishi kuzatilyapti chunki biz boy uh, komponentlarni ishlab bo'ldik va hozir endi biz majburmizki o'sha uh, kam tarkibli rudalarni ham qayta ishlashimiz kerak bu o'ziga yarasha ilmiy e, yondashuvni e, talab etadi shu nuqtai nazardan biz bu bo'yicha ham hozirgi kunda amaliy ishlarni amalga oshirib boryapmiz nafaqat oliy ta'lim muassasasida ishlayotgan professor o'qituvchilar balki olmaliq qo metallurgiya kombinatida ishlayotgan injener texnik xodimlar ularni ham qiziqishi katta bo'lyapti ilmga shu nuqtai nazardan hozir biz bir nechta kadrlarni o'zimizga ilmiy tadqiqotchi qilib olganmiz va ular bilan bevosita biz ilmiy izlanishlarni olib boryapmiz buning natijasi o'laroq samarali mana olmaliq ko metallurgiya kombinatidan mana shu ikki ming yigirma birinchi yilni o'zida uchta odam falsafa fanlari doktori bo'yicha ilmiy darajasini oldi bu ham demak oliy ta'lim bilan ishlab chiqarish korxonasini integratsiyasini bitta namunasi bundan tashqari mana bizda ko'p ta'kidlanyapti texnogen chiqindilarni bu e, kon metallurgiya korxonalarida chiqayotgan chiqindilar hammasi texnogen chiqindi hisoblanadi texnogen chiqindilarning tarkibida juda judayam ko'p miqdorda biz uchun foydali bo'lgan komponentlar yotibdi o'shalarni e, qayta ishlash va ularni e, saralab olish muammosi hozir bizning oldimizda e, turgan vazifalardan bittasi mana shu nuqtai nazardan bizning jamoamiz e, e, professor o'qituvchilari e, mis shlaklarini ya'ni mis eritish jarayonida chiqadigan shlaklarni qayta ishlab ularning tarkibidagi foydali komponentlarni qaytarib olish bo'yicha maksimal darajada o'sha ajratib olish masalasi haqida gap ketyaptida albatta ularning tarkibida yotgan barcha komponentlar bizni xalqimizni boyligi bu ana shularni biz chiqindisiz texnologiyalarni mana ko'p ta'kidlanyapti yashil texnologiya deb turib mana shu chiqindisiz texnologiyalarni tadbiq etish bo'yicha ilmiy ishlarni olib boryapmiz suhbatimizdan agar xulosa qiladigan bo'lsak oliy ta'lim muassasasida olib borilayotgan islohotlar <Gasparamente> Uh, mamlakatimiz rahbari hukumatimiz rahbarining oliy ta'limga berayotgan keng uh, qamrovli uh, yaratib berayotgan imkoniyatlari va berayotgan e'tiborlari natijasida uh, biz uh, professor o'qituvchilar barchamiz mana shu bizning oldimizga qo'yilayotgan talab va vazifalarni sidqidildan albatta amalga oshiramiz buning uchun e, biz bilimimizni va kuch quvvatimizni albatta sarflaymiz mana bu e, qo'yilayotgan talablar albatta bu yangi hozir e, tashkil etilayotgan korxonaga judayam e, yutuk kadrlar kerak va mana shu yetuk kadrlar zamonaviy texnologiyalarni boshqarishi va mana shu zamonaviy texnologiyalarni ichiga kirib ularning har birida borayotgan jarayonlarni his qilishi kerak shuning shu e, nuqtai nazardan bizning talabalarimiz ham bunga harakat qilishadi chunki talabalarimizda mana shu yangi texnologiyalarni o'rganish yangi texnologiyalarda ishlash ishtiyoqi judayam katta yangi o'zbekiston yangicha dunyo dunyoqarash deb hozirgi kunda biz e, amalga oshirayotgan ishlarimizni hammasidan talabalarimiz faol ishtirok etishyapti va men ishontirib ayta olamanki biz mana shu qo'yilgan talablarga javob beradigan darajadagi yetuk kadrlarni tayyorlab beramiz rahmat alisher usmonovich bildirgan fikrlar uchun albatta juda ham zalvorli juda ham mas'uliyatli bir vazifalar turibdi ilm ahli oldida albatta jumladan toshkent davlat texnika universitetining olbaliq filiali faoliyatida ham nazarimda chunki u sanoatlashgan hudud juda ham katta mutaxassislarga ehtiyoj kuchli o'sha amaliyot bilan ishlashda juda ham zarur u yerda nazarimda juda katta bir masalalar vazifalar qo'yilgan faoliyatda mana shu muassasalarii oldida bu ishlarni amalga oshirishda muvaffaqiyatlar tilab qolamiz rahmat eng asosiysi bizning boshqa oliy ta'lim muassasalaridan ular mendan xafa bo'lishmasin yaxshi tomoni va bizning yutuqli tomonimiz biz bevosita ishlab chiqarish korxonasi bilan yonma yon va ular bilan hamkorlikda ish olib boryapmiz mana bu bizning ishimizni oldinga ketishga albatta yaxshi bir motivatsiyalar beradi rahmat salom muhtaram teletomoshabinlar yana bir bor tanishtirib o'taman suhbatdoshimiz texnika fanlari doktori professor toshkent davlat texnika universitetining olmaliq filiali direktori alisher Samadov edi e'tiboringiz uchun rahmat dasturlarimiz davom etadi Rahmat. fikrlar uchun